O'zbekiston bilan Xitoy o'rtasidagi hamkorlik barcha sohalarda izchil rivojlanib boryapti. O'zaro savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirishda transport kommunikatsiyalari muhim o'rin tutadi. Poytaxtimizda bir makon, bir yo'l loyihasi doirasida o'tgan davra suhbati mintaqaviy iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish, mamlakatlarning transport infratuzilmalarini birlashtirish, tovar ayirboshlash uchun qo'shimcha qulayliklar yaratish, madaniy aloqalarni tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'ldi. Bir makon, bir yo'l loyihasi qadim buyuk Ipak yo'lining zamonaviy yondashuvlar asosida tiklanishi deya e'tirof etilyapti. O'zbekiston muhim global mintaqaviy tashabbusga qo'shilibgina qolmay, uni amalga oshirish jarayonida bevosita ishtirok etmoqda. Xabaringiz bor, Pekinda bo'lib o'tgan Bir makon, bir yo'l birinchi forumida davlatimiz rahbari ishtirok etib, Markaziy Osiyoni Xitoy va Rossiya hamda Yevropa mamlakatlari bozorlari bilan bog'laydigan transport logistika yo'nalishlarini ochish bo'yicha o'zaro hamkorlikda kompleks harakatlar dasturini ishlab chiqish taklifini ilgari surdi. Ushbu tashabbus bugungi kunda O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi hamkorlikning asosiy yo'nalishi bo'lib xizmat qilyapti. O'zbekiston один из первых поддерживал и принял участие в строительстве одного пояса, одного пути. O'zbekiston birinchilardan bo'lib bir makon, bir yo'l tashabbusini qo'llab-quvvatladi va ushbu loyihada faol ishtirok etyapti. Aynan O'zbekistonda temir yo'l liniyasi va boshqa transport kommunikatsiyalarining ishga tushirilganligi o'zaro hamkorlikning amaliy natijasini namoyon qilmoqda. Angren pop temir yo'li va boshqa loyihalar nafaqat O'zbekiston, balki butun bir mintaqa xalqlari manfaatiga xizmat qiladi. Bu boradagi ishlarning mantiqan davom ettirish borasida hali imkoniyatlar oldinda. 2017 yili Pekinda bo'lib o'tgan Bir makon, bir yo'l forumida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro hamkorlik kelishuvlari doirasida amalga oshirilayotgan bosqichma-bosqich ishlarni uzviy davom ettirish bo'yicha yangi takliflarni ilgari surdi. Bir makon, bir yo'l forumi ikkinchi bor Pekinda shu oyning oxirida o'tkaziladi. Xitoy Xalq Respublikasi prezidenti O'zbekiston rahbarini ushbu forumga taklif etdi. Aytib o'tish kerak, ikkinchi forum birinchisidan ancha farq qiladi. Bu gal ishtirokchilar va mavzular ko'lami ancha keng. Muhimi, bir makon, bir yo'lning bunyod etilishida yangi istiqbolli vazifalarni belgilab olish ko'zda tutilgan. O'zbekiston va Xitoyning rivojlanish konsepsiyasi o'zaro mushtarak. Bir maslak yo'lidagi sheriklik tom ma'noda O'zbekistonning yangi harakatlar strategiyasi mohiyatidagi dolzarb vazifalarga hamohang. Anjuman doirasida Shanghay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari o'rtasidagi ijtimoiy, madaniy, gumanitar sohalarda, shuningdek, axborot kommunikatsiya, savdo-sotiq, raqamli iqtisodiyotda ham o'zaro sarmoyaviy hamkorlikni rivojlantirishga e'tibor qaratildi. Mutaxassislar bir makon, bir yo'l doirasida ko'p tomonlama aloqalarni yanada faollashtirish bo'yicha amaliy takliflarini bildirishdi.